Assalomu alaykum, Zabonshoh. Nexia'larni o'tdik. Nexia'dan bu yoqdan o'tamiz endi. Mashinalar bor, mashinalar Cobalt. Boshimiz birinchi mashina Cobalt bo'ladi. Egasi bormi ekan bu mashina? Sizmi egasi, usta? Mashina egasi yo'qmi? Xo'p, og'alar, sog' bo'linglar. Egasi bo'lmasa biz bu mashinani ko'ramiz. Bu mashinadan egasi yo'q. Bundan mashina nomeri yozilgan ekan, shunga qarab telefon berasizlar. Mashina holatına göre egasidan. Yana ko'ramiz endi. Usta, bir kapotni bosib berasizmi? Video olsa bo'ladimi? Siznikimidi u? Men so'radim-ku egasi bormi deb. Egasi bormi dedim. Eshitmadingizlar. Xo'p, og'a. Так, egasini so'raymiz mana. Qaytamiz, og'a. Так, balonlar holati. Usta, nechanchi yil bu? 22. 22 ni oxiri shunda. 23 kuzov. Yurgan пробег i? 20.500. 20.500, 22 yil. Summa nerede turibsiz, og'a? Zanglari ishlanmagan axir. Родной holatda turibdi. Diqqatga yeri yo'q. 125 ta turibsiz. Kelishasiz shunda. 22 пробег i necha dedingiz? 20.500. 20.500 da turibsiz. 22, 20.500, 125 ta turibsiz, kelishasiz 25 ta. 27 naqdda. Berasiz naqdda 28 narsa berasiz. Siz bilan bog'lanish uchun, og'a? 77 232 80 77 232 80 08 ha? To'g'ri aytdim. Xo'p, og'a, savdoingizni bersin. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, og'a. Так, mana shu Cobalt. Yana so'radik, egasi bo'lmadi, qaytdik birinchi mashina yana. Nechanchi yil, og'a? 15-yil. Bu ikkinchi pozitsiyami? Birinchi pozitsiya. Bizim birinchi pozitsiya ikkiga tilingan bog'lan holati. Orqa taraf gazda 15 234 ming yurgan 15-yil, ha? 15 234 ming yurgan birinchi pozitsiya ketilgan. Usta, summani nerede turibsiz bunga? 76 million. 76 million deb turibsiz. 15-yil 76. Og'a, 65 atsak necha bo'ladi naqdda? Sabab salgina nariroq ekandan tushunaman. Ba'zi baza siz ham xohlaganingizni aytib bilasiz. Men ham bahosini aytib bilaman, og'a. Men bahoni yerga urasim kelmaydi. Просто ozgina mashina shunga tortganim uchun aytaman. Baho 76 dedingiz, sabab 19-yil, 20-yillar 115, 110 bo'lib turibdi bahoni ko'rgan bo'lsangiz. Shu men bahoni shunga qarab aytaman. 15-yil dedingiz. Avan. Ne xafagarchilik bo'lmasa, og'a. Mashina bozori bu. Xo'p, mana bir nomeringizni tashlang, sizni telefon oladilar shu baho bilan. 50 50 770 770 44 48. 44 48 ha? Xo'p, og'a, savdoingizni bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Siznikimi, og'a? Video olsa bo'ladi, qarang. Asa bir knopkani bosib bering. Bu Gentra, qarang. Ya Lasetti'ni Gentra aytganmisiz deyman. Xo'p, gaz qo'yilgan. Nechanchi yil bu, og'a? 14-yil, ha? 14-yil. Mana holati. Yani kichkina bolalarning mashinadan bang qo'zg'alaq nara qo'yilgan. Chexo'rxo'liklar kichkina bog'alarni mashina. Zanglari nechik mana, og'a? 14-yil ekan. Qaysi krelında petnosi bor? Oldinda aryan tarafida krelında chap tarafida edi. Bu yon taraf o'ng tarafda bo'ladimi shunda? Bu o'ng taraf, bu yonda chap tarafida krelda bor. Xo'p, og'a, boshqa endi kraska yo'q dedingiz. Na summani nerede turibsiz? 14 dedingiz, yurgan пробег ini aytib bering bir. 85 aytib turibsiz. 14-yil 138 yurgan 85. 85 sal jabrroq, og'a. 80 dan pastga tushish kerak. Agar narsangiz, men просто aytaman, o'zingiz bu bozor xohlaganingizni aytib bilasiz. Og'a, men aytaman, men 80 dan pastga tushaman. 88 80 dan pastga tushsam, men 78 dan to'g'rilayjakman. To'g'ri keladimi? Naqdda. Xafagarchilik bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz. Xo'p, nomer ayting, og'a. 88lik 859 83 53, ha? Xo'p, og'a, savdosi bersin. Так, buni egasi bormi? Egasi uxlab yotibdi ekan. Uxlab yotgan bezovta etsak bo'lmaydi. Egalarni. Buni ko'ramiz. Video olsa bo'ladimi, usta? Bir eldini bosib bering, og'a. Ochiq. Ha, bekla turganim bo'ldi. Motorning holati. Usta, nechanchi yil bu? 22. 22 yurgani, og'a? 85. 22 yurgani 85 avtomat. Чехол, коврик, avtomat varianti, balonlar holati, orqa taraf 22. Usta, краска sini chiq buni. Краска родной. Diqqatga yeri yo'q, yomon пятно lari, nalari. Yo'q. Lyuklari bor Hamma ekan mashina. o'zi, hamma o'zi bor. 22 yurgan пробег qanchada desa? 85. 85. Baholarida nada turibsiz buni? 140 kelishamiz, 1 so'm, yarim so'm. 22 yurgan пробег qanchada deysiz? 85. 85. Родной. Родной da siz egasimisiz yo olib sotarmisiz? Ega, чистый ega. Salonni o'zim olganman. Salonni o'zini olgansiz. 22 yil 140. Kelishiladi. Ag'a, na mendan bozor sal qimmat aytib turibsiz. 140 ga qimmat. Xafa bo'lmang, sabab mashinani bu so'rab kelyapmiz. 140 to'g'ri kelmaydi davom bahasi. Bundan men so'raganim 22 yillarni 115, 120 ya 110 deb Bu turibdi avtomat oson bu, bahasida. ag'a, avtomat bu. Ba'zi bir avtomat bu onda. Ag'a, sabab men uzr. Men odamlarga to'g'ri keldiradigan. Siz g'a desa bitirasiz. Yo'q desa yo'q. Biza namiz yo'q. Aytib o'tadigan biza. To'g'ri kelsa sotiladi. Ova. Bo'lmasa yo'q. Ha, shunday. Men baholab adolatdan avtomat bo'ladi, mexanika bo'ladi, baholarni ko'rib boraverasiz. Xo'p, ag'a, men siz bilan baholashish uchun bir nomer ayting, ag'a. Bog'lanamiz. 90 129. 129 77 22. 77 22. Sabab Xorazm mashin bozori boshqa oblastlarga qaraganda qimmat yuradi. O'zlaringiz ham bilasizlar, agar ko'rib o'tirgan bo'lsangizlar. Shuna baholarim, shuna to'g'ri kelsa, ha deysizlar, yo'q desa telefonga отказать etaverasizlar. Bozor-ku bu. Bozor ko'p, xafa bo'lish yo'q. Ova. Qaysi kanal bu? Avtouzali ag'a. Xafagarchilik bo'lmasa ag'a. Sog' bo'linglar. Da video olsa bo'ladimi ag'a? Da Cobaltni ko'ramiz. Birinchi Gentra'di, ikkinchisi Da. Usta nechanchi yil bu? 19. Egalari xafa bo'ldi men aytgan mashina bahosini. Xafa bo'lmaslik kerak, bozor bu. Har kim xohlaganini aytib biladi. Da 19 147 ming 150 mingga boryapti. Avtomat variant. Balonlar holati. Ustamdan kulganim bo'ldi. Ixtiyorlari har kim xohlaganini aytadi. Usta 19 yurgan пробег i 150 mingga boryapti. 147 ming. Краска sini chiqmi? Menda juda bor. Menda suyda bor avtomat variantda. Summasini aytaman. Pulni 115 deb aytamiz, kelishib beradi. 150 ming 115. Aytsam ne aytdilar? Hop 115 dedingiz ag'a, 110lara bitami? Gaplashib. Naqdda. Gaplashib beramiz, bitadi. Naqdda bitadi. Xo'p, siz bilan bog'lanish uchun ag'a. 95 260 74 71 nomer. 95 260 71 71 to'g'ri aytdimmi? 74 70. Ha, 74 71. 95 260 74 71. Xo'p ag'a, savdosi bersin. To'g'ri aytdim axir endi. Sog' bo'ling. Keyingi mashina aytamiz. Usta video olsa bo'ladimi? Video olsa bo'ladimi usta? Bir kapotni bosib bering ag'a. Qancha yil ekan bu ag'a? 21. 21 ha? 21. Avtomat deydi. Avtomatni tak mana aytamiz. 21 Cobalt gaz qo'yilgan holatına göre Antonini ko'ramiz. Saloniga avtomat variantda 75 mingga boryapti. Пробег 74 ni bosib o'tgan lekin. Balonni holati, orqa salonni ko'raylik, orqa salonni ko'rmadim. Hozir egasini краска sini so'raymiz. Так, 175 mingga boryapti. Usta 21 dedingizmi? 21 75 ming пробег. Краска si ishlanmagan, qarang, ishlangan yerlari yo'q. Xo'p, aha, summani nima deb turibsiz? 25. Men o'ylayman Gentra'dan ko'ra Cobalt yaxshiroq, 140 deganda. Xo'p, ag'a 125 naqdda 20 ga tekizlasak necha bo'ladi tekizini? Ustunda unda egalari bilan kelishasiz bu ishni. Nomer bering ag'a. 97 481 50 51. 97 481 50 51 ang. Xo'p, ag'a, savdosi basi. Keyingi mashina aytamiz. Bularni egasi nima Nexia 3 keyingi mashina tushadi. Usta. Bir bosib bering. Bosilganmi ya? Ha, bosilgan ekan, bo'ldi. Motorning holati. Salonni ko'ramiz. Usta, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Usta, qancha yil bu? Yo'q, o'tiravering. Bezovta etmang. 8 yil. 18 yil, ha? Salonning ichi. 18 mexanika. Ikkinchi pozitsiya qarang. Ikkinchi pozitsiya. Mexanika yurgani 123. 123, 18, 123, ikkinchi pozitsiya. Zanglarinchi, bu краска lari. Краска si родной. Краска родной ishlanmagan oxiri ichida. Так, 18, 125 ming пробег, summaga 85. 85 da turibsiz. Ağa naqda 75'e doğrulasak. Jabr bo'ladimi? Necha so'radilar ağa? Ya so'ramadilar mı? So'ratdik. 80 bo'lsa beramiz. Takalash 80 bo'lsa bereceksiz. Xo'p ağa, esa siz bilan bog'lanish uchun bir nomer bering ağa. 70'lik 70'lik 047 047 66. 66 11 ang. Xo'p ağa, savdosi bersin. Bezovta etdim sizni. Barlar qo'yilgan ekan Nexia 2 3ni. Buni egasi? Egasi yo'q mashina. Buni egasi bormi aka ağa? Sizmi ağa? Video olsa bo'ladi, ang? Ya yo'qmi? Ha. Vallahi usta nechanchi yil bu? 2018. 18 ikkinchi pozitsiyang. Ikkinchi pozitsiya. Metani bor. Misollar bor, balonlar holati. Kraskasi 100% toza. Kraska toza deydi. Xo'p. 150 ming yurgan, endi probekni so'rayacak ekan. 18 150 ming. Egadan summasi 80'dan 40 aytib beramiz. Gelişip beramiz. 80 dan kelishib berasiz. 18 nomer Beroninkimi? Xo'p, ağa, 18 80 necha ming probek dedingiz? 150 ming. 150 ming, 18 150 ming probek 80 dan kelishasiz. Ağa 70 ga to'g'irlasak naqda. O'zingiz Beruniydan emasmisiz? Beruniydansiz. Sabab nomer Beruniyniki ekan. Kredit ham chiqarib berasiz chiqsa. Kreditda to'g'irlaysiz, pulingizni bank kredit pulingizni chiqarib beradi. 25-30 million bilan mashina chiqadi. Berilsaga bankdan. Xo'p, ağa, buning nomeringizni bering ağa, siz bilan bog'lanadilar. 99 99 216 216 58 55. 58 55. Ang. Xo'p, ağa, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Egasi baland. Sizmi egasi ağa? Olsa bo'ladimi video? Knopka. Usta bir knopkani bosib bering. Tak, ko'ramiz motorni. Usta nechanchi yil bu ağa? 18 ang yurgani? 118. 18 118 yurgani monitorlar qo'yilgan. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya balonlar holati. Nerede turibsiz buni usta? 18 118 birinchi pozitsiya 80 millionda turibsiz. Ikkinchi pozitsiya bu yerda 80 dedi. Birinchi pozitsiya bu yerda 80 dedingiz. 118. Bazar doğru. Tak ağa, bazarda nasam, siz ham xafa bo'lmaysiz. 65 ta so'rasam chiqib bo'ladi shitirini. Necha so'radilar? Men yana so'radim. Alyonni 70 ta so'radilar. 73 ta so'radilar birinchi pozitsiyani. Xo'p, ağa, o'zingiz necha berasiz? Men 65 ta so'radim mana. O'zingiz necha berasiz? Ko'ngillang. 75. 75 ta berasiz. Birinchi pozitsiya sal qimmatroq berasiz lekin. Xo'p, ağa, siz bilan bog'lanish uchun 99'luk 99'lik 542 06 00. 542 06 00. Ağa bazar bu, xafa bo'lmaysiz, ne etmang lekin ağa. Sağ bo'ling ağa, savdosi bersin. Siznikimi ağa bu? Olsa bo'ladi. Bir ochiq ekan. Motorni ko'ramiz. Bu nechanchi yil ağa? 19. Bu 19 ang. Yurgani ağa? 107. 18 118 edi. Tak bu 19 107. Az ko'ramiz. Tak bu ikkinchi pozitsiyami ağa? Ya bir banmi? Ben görmedim lan. Ko'ring qani. 2 axir bu. 2 shunda 2. Balonni holati. Kraskasini chiqib ağa. 19 ikkinchi pozitsiya radno kraska ham yani balonlar yomon emas, zo'r holatda. Gazda turibdi. Usta 17 117 dedingiz 19ni. Tushundingmi? 107. 107 dedingiz. 107 probek 19-yil. Ikkinchi pozitsiya. Summani ne deb turibsiz usta bunga? 19-yil endi haqqingiz bor. 100 million desangiz ham haqqingiz bor, 200 million desangiz ham haqqingiz bor. Gaz 4-chi pakka yili 19 deb aytib turibdi axir bunaqa. 98 summan 98 dedingizmi? Summan 98 dedingiz. Aha, 8 yana 80 ni yiqsam nechik bo'ladi? Necha so'radilar ha mashinasi? Men sabab mashinani bahosini ko'rib nima deb aytaman. Bozor bilasiz, xohlasangiz 200 million ham deb bilasiz. Siz ham haqqingiz bor. 90'dan pastdan 90 dan pastini bo'lmaydi, lekin 90 dan pastini tortadi og'a mashinasi. Siz o'zingiz beracaksiz, 90 dan pastini bermayacaksiz. Xo'p, og'am, bir nomeringizni ayting, og'a, xafagarchilik bo'lmaydi hech kimda. 91 91 270 570 44 46 44 46 47'de Feyzan bo'ladi. 44 46 ama 44 47. 94 518 44 46 ham bor, 47 ham bor, 44. Xo'p, og'am, mashina so'raganda necha so'radilar dedingiz? 93 ham? Yok yok 90 var. 90-dan pəsə sora bilər. Daha şunun maşın tartar daha nə mis. 90-dan pəsə sorarlar, 90-dan pəsə verməyirlər. 90-dan bələndə bələcəklər, 98-də tutdu, 95-ə bələcəklər. Lakin summa tartışqın. Xoş ağa, sadazı bərsin. Aman bu. Tak. Usta salam aleyküm. Video alsa bolam ağa. Yo'q, usta o'tiravering bemalol. Yo'q, o'tiring, o'tiring. Sizni bezovta etamiz usta. O'zi bezovta bo'lacakman axir, shamollashakman kallam. Xo'p, ağa bir kapotni bosib bermadingiz. Bir kapotni bosib bering. Sizni bezovta etdim, uzr lekin. Ha, mashinani motorini ko'ramiz, hamma motorini ko'rish kerak. Usta, nechanchi yil baho? 18. 18 klapanlar tuzilmagan axir. Hech nima motor hech nima ochilmaydi. Gaz qo'yilgan, qurib boshqa ishlatilmagan. Xo'p, usta kraskasini chiqmi? Hech ham yo'q, родной ham yo'q. 18 da desang? 18 yurgani 113. 113. Avtomat variant. Assalomu alaykum. Avtomat variant. Balonlar holati Toza balon to'rtlar yurmadi. Zo'r holatda ko'rinib turibdi axir. 18 113 ming summarnada turibsiz axir. 100 deb turibdi. Ama tortadi bu. Mexanikalar tortadi bitta. 100 so'mdan 100 so'mdan ag'a 90 so'mga to'g'irlasak nechik bo'ladi? Naqdini. Aryanni kelishasiz krediti, barter bo'lsa, barter bo'ladimi? Ko'ramiz, hava. Sal zo'rg'ana, sal ziyodroq bo'lsa berjakman. Che mashinasi so'radilarmi, baholadilarmi ag'a? Endi soat tursa, bir bahosi. Определенный bir baho aytgani yo'q, 100 so'mda turibsiz. Xo'p, usta 90 so'ma demadim, endi siz 90 so'ma bermasangiz kerak. 95, 95 dan balandini kelishsangizlar kerak. Bir nomeringizni ayting, sizlar bilasiz bilan bog'lanadilar ag'a. Barter kredit nechik bo'ladi ag'a, bormi? Pul bersa bo'ldi deng, to'g'irlansa bo'ldi. Asa nomeringizni ayting ag'a. 97 364 364 44 54. 44 54 deng. Xo'p ag'a, savdosi bersin, rahmat sizga. Bezovta etdim sizni. Tak, Cobalt o'tamiz, ban taraf Cobalt. Egasi bormi aka? Egasi yo'qmi? Siz emasmi egasi usta? Sizmi axir? Nechanchi yil bu axir? 15 yurgani 411 mingmi? 15 yil yurgani 411 ming. Mashina Urganchniki. Nomer ozgina. Tak, birinchi pozitsiyami bu ag'a? 1 yevro konditsioner, bir axir. 15 410 Обзор mu? YouTube olaman va? YouTube olaman. 15 411 ming пробег, kraskasini chiqmi ag'a? Kraska kapot yuzini sepilgan gün olgan uchun ben de eldigan. Əldə arka gün ağanı üçün kapotlara səpilgan. Usta, necha so'ma sotibchakisiz buni og'a? 83 aytib gelişadi onu pazar. 15 ta desang? 15. 15 ta deysiz. 83. Ve iyi şeyler diyor. Ağa 15 83 пробег i 83 ming dedingizmi? 411. 411 ming пробег. 15 yil 411 ming пробег ag'a 85 deganingizda sal 83 da turibsiz. Sal qimmatroq ag'a. Bozor xohlaganingizni aytib bilasiz. Ag'a men bu narsam bu ikkinchi pozitsiya ekan. Neyiz mexanika korobka nalari bor, gidravlikasi bor, ikkinchi pozitsiya. Ag'a 83 dedingiz, baho aytib ketsam, rozi bo'lsangiz shunga to'g'irlab berasiz. Yok gelişip beraber. 74 desangiz naqd bo'lsa nechik bo'ladi? 83 dedingiz. Sal ish balandroqini xohlajaksiz. 75 dan baland bo'lsinmi? 76 la bolsa normal. Shtirina berib berasiz. Sünnetine hayır pulu ibadetli adamız qaytib beraman. Xo'p ag'a, savdoingizni bersin ag'a. Siz bilan bog'lanish uchun bir nomer bering ag'a, siz bilan bog'lansinlar. 33 33 335 335 17 17 62. 17 62. Barter yo'q, kredit chiqmaydi. Naqdda xohlasiz, to'g'rimi? Ama naqda ilacı var. Ezoboncha tilfatasi egadan chiqdi. Endi og'amdan musobaqa ko'rsatasizda, shu aytgan bahosini usta naqd bo'lsa 73-74 lara beraman deydi. 70-75 lara. Shuni atrofini gaplashib olasizlar. Satılışdan maksat Alan? Avtomata almashtiracakman. Cobalt keladi olmak uchun yo'q ekandan sal Alan? chetlatib qo'ydi. Mexanikasimi? Ava, shuna bu sotiladi. Buni расход i kamroq axir mexanikasi. Lekin buni расход ekan. Aha. Avtomat endi ayolim olmaydi man deb turibdi, Aha. shu maqsadda sotiladi. Bemam mexanikani o'rgatsangiz mexanika yaxshi emasmi? Yo'q, ayollar to'lashdi. Ayollar to'lashtiradi. Xotinlar o'zi pravani o'zi bermaslik kerak, lekin iloji yo'q. Tushunaman. Xo'p, ag'a, savdosi bersin, sog'lik. Tengligi bormi? Gender tengligi ham. Sog' bo'ling, asa bo'ladi videong. Yaxshi ag'alar. Так, mashinani mana yana bir ko'ramiz. Keyingisi oq цвет da Cobalt. Usta nechanchi yil bu? Ag'a? 21 yil. 21 ang. Bu ikkinchi pozitsiya bu. Yurgani 85 021, ikkinchi pozitsiya 85 ming yurgani. Краска si родной. Mashin gazda. To'g'rimi? Mashin gazda. Nima aytib turibsiz buni? 130 milyondan kaçta? 21-yil, yurgan 85 ming, 130 milliondan qaytib berasiz? 130 milliondan tortmaydi og'a bu. Gerçekten. La, Kanalının adını soramadım bu. Avtobus Ali ağa. Oo sen misin şu? Oh, Yaxshimisan axir? Usta. Yaxshimi? Sen hemen tuning komment yozib Baba. Daniyarbekni ko'raman bir endi buni Ava. ko'radigan bo'ldim deb komment yozganman men shu. Hopa, Men rahmat. anlaytib чётко etib chiqaradi ekan deb yodingda bo'lsa. Ava, bilaman. E'tiboringiz uchun rahmat deb yozib beribsan. Ava. Men yozib edim shuni. Yaxshi Rahmat, ma'nili chiqaradi ekansan qisqa lo'nda aytib. Hop ag'a, rahmat, sog' bo'ling. Azerbaycan. Xo'p, ag'a, mashinangiz 130 ga tortmaydi ag'a. Shu bir narsak mashinani baholasak, ulardan bormi, ulardan aytsak natar edik. Hozir men bahoni siz boshqacha aytib qo'ysangiz, keyin odam xafa bo'lib qolsa. 130 dan akangizni nomerini berasizmi, papashani? Xo'p, ag'a, 130 dan kelishganda bir 5 million o'ynab, 10 million o'ynashi mumkin. Baholarda, lekin mashin bahosi sal qimmatroq ag'a. Agar papashani nomerini bersangiz, egasi shu videolarni ko'rib turib, bahoni qo'yib aytadi u odam ham. Sabab Xavotir turaveradi. ala xafagarchilik bo'lmaydi. Ayting nomerini ag'a. 97 97 516 516 20 20 20. Xo'p ag'a, nima aytmaysiz? Sog' bo'ling ag'a, rahmat sizga. Buni egasi bormi ekan? Usta, buni egasi bormi ekan? Egasi bormi? Sizmisiz egasi ag'a? Olsa bo'ladi video. Xo'p ag'a, savdosi bersin. Tamom bo'ling. Yanda mashinalarimiz bor. Nexia 3, o'sha yerda bir sakib ketdik. O'sha Nexia'dan sakib ketdik bu yana. Usta, video olsa bo'ladimi? Bir bosib bering ag'a. O'sha yerdan sakib ketdik biz, aylana olmadik. Bir knopkani bosib bermadingiz ag'a. Yaxshi ekan. Mashinani ko'ramiz. Usta, nechanchi yil bu ag'a? 17. 17. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ballonni holati. Ikkinchi pozitsiya, bir ekan bu. Простой deganingiz men internetdan o'xshadim. Простой 17. Yurgani ag'a? 200 yurgan. Краска si chiqmi ag'a? Российский. Kril kapotda bor. Boshqa defektida yo'q. Beruniy nomer. O'zingiz ham Beruniydanmisiz? Yo'q, xolos. Ha, Davinni solib haydayapsiz. 15 dedingizmi? 17. 17 dedingiz yurgani. Aha, uzr, ozgina chatalashib ketdim-da. 200 ming. 200 ming yurgan. Summani nada turibsiz ag'a? 76. 76 da tur. Birinchi pozitsiya 17, 76. Ag'a, men ham bahoni ayting, siz ham nayingizni aytmang. Bozor-ku. 76 da turibsiz ag'a, shu natalidan 65 ga takizlali. Mashina yaxshi mashina. Mashina yaxshi ag'a, men sizni baham, men yomonlanma. Yılan bor, пробег ham bo'lib turibdi-dan. Ne aytmaysiz? To'g'ri, u gapingiz ham to'g'ri. Просто bozor bo'lgandan keyin xafagarchilik bo'lmasa ag'a. Nomeringizni bering ag'a. 95 95 381 381 30 30 31 ang. Xo'p ag'a, savdosi bersin. Barter kredit chiqib bo'ladi. Bor. Vam bor axir. Xo'p ag'a. Так, video olsa bo'ladimi? Bir knopkani bosib tushing ag'a. Mashina ko'ramiz. Motorning holati. Usta, nechanchi yil ag'a bu? 19. Bu 19 ang. Bu ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. To'la tamom. Так. Oldini orqasini ko'rdik. Usta, краска sini chiq buni. Kapotda пятно si bor. Kapotda пятно si bor. Boshqa yerida na yo'q axir. Klapanlar tuzilmagan. Ham tuzilganmi degan. Klapanlar tuzilmagan. 19 ikkinchi pozitsiya, чехол lari bor, quvliklari bor, kapotda краска si bor, ballonlari zo'r holatda. Ko'rdim, ballonlarni ham ko'rdik, zo'r holatda. Пробег i necha dedingiz? 86. 86 ming summasi? 85. Summasi 85. Aha, bu narsa 75 ga tekizlasak. Necha so'radilar mashinangizni? 79 ni so'radilar, bermadi. 80 dan balandda bersangiz bor. Endi egasi bilan gaplashasiz qani. Bu dishi nomeringizni bering, aka. Egasi gaplashadi. 93 563 563 12 11. 12 11 ang. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Barter kredit chiqib bo'ladi. Beriladi. Usta, assalomu alaykum. Video olsa bo'ladi, ang? Bir bosib bering. Endi og'alar sizlar bilan gaplashmasdan kim bilan gaplashamiz? Egalar sal xafaroq bo'ladi. To'g'risini ko'nglini olib ketgan yaxshi. Так, mashin. Usta, propandami? Yo'q. Поколения ni. Поколение metan. Usta, nechanchi yil? 22. 22. Avtomat, mexanika, ikkinchi pozitsiya. Ha, avtomat, ha? Oxirgi chiqqani 22, oxirgi chiqqani yurgan пробег i 63 ming. 100% Kraska yechimda yo'q, родной holatida. Summani nazarda tutibsiz? 25 kelish. 25, 22 yilda desang, Kredit bor, terminal. 22 yil 20 125 million. 70 ming пробег dedingizmi? 68 ming dedingiz. 63 ming. 63 ming пробег. Barter kredit hammasi bor. Naqd bo'lsa 20 ga bitami? Telefon sizlarga. Naqd bo'lsa kelishadi. Siz bilan nomer necha aloqa chiqamiz og'a? 97lik. 97 363 363 35. 25 35. Tamam. Xo'p og'a, savdosi bersin. Sog' bo'ling. Xo'p og'a. Telefon urasizlar. Egalar bilan gaplashasiz. Так. Bu yerda hozir buni bilamiz. Balonni holati. Usta video olsa bo'ladi, ang? Alayım. Bu yo'q, bemalol o'tiraylik, sizni nima? 10X bu ikkinchi pozitsiyami? Yo'q, avtomatmi? Ikkinchi pozitsiya. Avtomat bundan keyin. Aa, ikkinchi pozitsiya. Avtomat uchinchi pozitsiya, 4 bo'ladimi? 3 bo'ladi menimcha. Bu ikkinchi pozitsiyada. Usta nechanchi yil bu 10X? 23 ang. Yurgani 29 ming, 30 mingga boryapti. Summani nazarda turibsiz bunga? Summani 140 deb turibsiz. 23 yil 140 ming 30 ming пробег, 20 140 deb turibsiz summani. Og'a, naqdda 35 ga to'g'irlasa bo'ladimi? Naqd bo'lsa shtaramda to'g'irlaysiz. Sabab baho ko'p baho tushirmadim, sabab mashinani holati ham yomon emas ekan. Xo'p og'a, nomeringiz bilan siz bilan necha bog'lanamiz? 99 290 22 30 ang. Barter kredit nechik bo'ladi? Yo только naqdami? Naqd ang. Xo'p og'a, savdoingiz bersin. Omon bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Так, Lacetti'lar qatorni yetib kelayotirmiz. Bu yoqda endi Lacetti'lar bo'ladi. Avtobus Ali. Video olsa bo'ladimi? Video olsa bo'ladi, ang? Bir kapotni bosib bering. Bir ko'rib o'taylik, og'a. Javob mashina motorini ko'rsatgan yaxshiroq. Ya 1.8likmi bu og'a? Yo 1.6mi? 1.8lik. Nechanchi yil og'a? Lacetti qidirib yurganlar. Ko'radilar, bahosini bilib qo'yadilar. 13 yil Lacetti ikkinchi pozitsiya yurgani 13 yil yurgan o'zi bezadatda emas, odam ekan. 140 ni yurgan, 13 13 yilda deysizmi? 13 140 ming ikkinchi pozitsiya kraskasini chiqar. Kalenlar ishlaydi. Qaranglar, zang ishlangan. Summani nazarda turibsiz, ha? Summa 75, 13 yil. Hammamiz bor ekan. Ha, 68 ga to'g'irlasak nechik bo'ladi mashina? Shuni gaplashamiz. Xo'p, og'a, nomeringizni bering, ha? 93 93 093 02 02. Bir mashina sizda? Bergan sizniki? Bu nechanchi yil og'a? Bormi 13? Bu 1.6 motor. Mexanik ang unda? Avtomatmi? Shuni ko'rmaychi, bir mexanika, avtom. Bu avtomat mexanika deb beraman. Avtomat balonlar holati kraskasini chiqmay, bu 13 ang, bor. Zanglar ishlangan 13. Сплошной kraska bo'lmagan, o'zini цвет inda yang. Сплошной bo'lmagan. Buni nima deb turibsiz buni? 90. Bu 90. 13 yurgani 120. 90 million deb turibdi. Ag'alar bilan savdolashma, o'zingiz telefon savdolashib berasizlar mashinani. Endi bular kreditga chiqmasa kerak, kredit ham chiqadi. Fortunadan pul beradi ekan, lekin bankdan, обычный bankdan natishi qiyin. Bu siz bilan bog'lanish uchun ikki mashina uchun bir nomer bering og'a. 93 0 93 093 02 02. Xo'p og'a, savdosi bersin. Qolganlar egalariga pesha. Assalomu alaykum. Video olsa bo'ladimi mashina siznikimi? Так, motorni holatini ko'ramiz. Bu Lacetti Gentra aytilgan emasmi? O'zi, ang. Так, ikkinchi pozitsiya. Чехол lar, bor. Ikkinchi pozitsiya, lekin diskalar qo'yilgan mashina. Ustan nechanchi yil bog'a? 15 ang. Yurgani og'a? Yurgan 420. Kraskasini chiq buni. Bor. Berinde. Chala 15, 20, 30, 50. Faizim Aa, faiz bor. 30% bor. Ha. 15, 400 necha dedingiz пробег ini og'a? 300 20 mashina. 420 necha baholab turibsiz o'zingiz ko'ngildan? 90 da tutmaz qo'yiladi. 420 ming пробег, 90 90 sal og'a jabrakdan. 15 ta deysan iloni. Bozorimiz qo'yiladi. Ava, endi mashinalarni ko'rib, baholar ko'rib kelyapti og'a. 90 asal jabr, bu narsa 75 ga tekizlasak jabr bo'lib ketadi-da sizga. 80 ga to'g'irlasak nechik bo'ladi narxda? To'g'ri kelsa agar. Siz bilan bog'lanish uchun nomer bering og'a. Qaysi nomerga bog'lanamiz siz bilan? 93 93 116 116 0575. 05 75 a? Так, mana endi barter kredit nechik bo'ladi? Yo только naqdda chiqadi, a? Только naqdda. Xo'p, og'a, savdosi barsin. Ishingiz omad. Keyingisi Cobaltga o'tamiz. Oq Cobalt. So'ral qani, mashinani video olsa bo'larmi ekan? Usta, assalomu alaykum. Video olsa bo'ladimi mashinani? Ya yo'qmi? Xo'p, og'a, nomerni tushirmaymiz. Lekin sizdan so'raymiz unda. Так, oq цвет da Cobalt. Qancha yil og'a bu? 25 yanvar. 60 ming watt turibdi пробег. Gaz qo'yganmisiz? Успеть tez qo'yib, ha? Metallar bor. Ya, na degan variantimi ya bu adı nima edi? Ishga chiqdi bobom. Bir narsa deb aytilar edi, dilim uzunda turibdi. Stylemi? Style bir narsami? Adi qurg'ay. Cobaltlar ham har turlisi bor. Motor o'zi bir go'ynaklari har xil geyzilga, shunga qarab puli qimmat, voy tavba. Xo'p, og'a, 25 ta chiqdi, 25 ta desang, 60 ming пробег ga yetibdi. Gazi qo'yilgan, holati zo'r. Zanglari, endi zang bo'lmaydi Cobaltda, краска родной. Tushundingmi axir? Man siz o'rningizda so'zlamayin. Sizlar родной, краска родной. Summa nima deb turibsiz og'a? 150 deb turibman, ustunda kelishamiz. 150 deb turibsiz, ustunda kelishasiz. Aha, bozor 140 so'mdan u desam, shitirina. To'g'ri keladimi? Shitirina. Ba'zi bozor bu. Siz ham aytib haqqingiz bor, 200 deb ham haqqingiz bor. 40 ga shitirina. Hozir men bir mashinasini ko'ring. Bu avtomat ekan, men mexanika ekan. Avtomat. Endi adashmadimmi deb narsa turibman-da shu. Xo'p, og'a, 40 ko'nglingizni mashincha so'radilar, og'a, so'ragan bahsdan bir aytib keting, yo so'ramadilar hali. 40 so'rab turibdi, bilmadingiz. 40 dan balandini berajaksiz. 45 ga berajaksiz bu bitsa. Tushundingmi? Ya men yana ham ko'taraymi? Endi siznchalik ko'tarilgan yaxshi-ku, bizlarning past tushgan yaxshi. Shundan bu shaytonni o'yi bu satchak odam шустричlik etib qimmat sotasi keladi. Sotib olacak ham шустричlik etib arzon sotasi, sotib olasi keladi. Ba'zi bu bozor har ko'ngildan, ba'zi bu odam odam bilan kelishadi, tog' bilan kelishmasa ham. Xo'p, og'a, siz bilan bog'lanish uchun nomer bering, og'a. 94 94 852 852 82 28. 82 28, ha? Bu только naqdda berasiz. Barter kredit yo'q, ha? Ya bormi? Naqd, ha? Xo'p, og'a, savdosi bersin, ishingiz omad. Ben o'tamiz. Banda maslahat oshib o'tiribdi ekan. Banda egalari bo'lsa, Nexia 3 avtouzali. Ava. Siz mashin olsa bo'ladimi video, og'a? Ochiq ekan, bo'ldi, ochiq ekan. Motorning holati. Ustan qancha yil, og'a? 20-yil. 20-yil, ha? 83 Avtomat axir. Родной bukerlarni. Краска hamma родной mi? 23-yilda deysan? Yurganicha deysan ama? 20 83 yurgan. 20 83 ni yurgan. Nechaga baholab turibsiz mashinani, og'a? 20 83 ming yurgan. Ha, yopiq ekan. 107 da turibsiz. Nechaga so'radilar? Men so'rasam keyin xafa bo'laman deyman-da. Bozor-ku bu ba'zi. 102 ga so'radilar. Man egasizmi yo olib sotarmisiz? To'g'risini aytib qo'ying. Egasizsiz. Aha, 100 so'ma tekizleyecek edim. Endi siz 102 ga so'radilar dedingiz. 100 so'ma tekizlab ushlab turmang, sotib bering deyecek edim. To'g'ri, og'a, endi buni situatsiya bo'lib qoladi mashin bozorda. Boya olib egalardan biza so'rab o'tib ketamiz, lekin o'zlari olib sotarib biz aytgan bahodan kama berib beradi. Hech kim so'ramagandan keyin. Shu an shuni situatsiya bo'lib qolmasin deyman. Mashina zo'r holatda ekan, og'a. 20-yil 83 ming yurgan, 102, 107, 108 dedingiz, 102 ga so'radilar, bermadim dedingiz. 800 so'm bo'lsa berib bering deyecek ekan. Non kredit barter nechik bo'ladi, og'a, bunda? Kredit ham bor. Kredit ishimiz barter yo'q. Kreditda ishlaysiz, barter yo'q. Mashina egadan egasi o'zimda deysiz. Siz bilan bog'lanish uchun axir 100 so'm to'g'ri kelar edi. Zo'r bo'lar edi mashina berib bersangiz, ko'ngilli odam. Xayr bo'lar. Nomerini bering axir siz. Necha bog'lanamiz? Osmonga qarabmiz-ku. 94lik 94 220 220 98 15. 98 15. Ha? Ava. Xo'p, og'a, savdoyingiz bersin. Sog' bo'ling. Yangi mashina o'tamiz. Siz og'a egasi buni? Egasi yo'q. Ha, egalari bu tarafda, bilan bilan egasi yo'q. Egalari bu yoqda, egasi bor mashinani olamiz, egasi yo'q mashinani olmaymiz. Buni egasi bormi aka? Yo'q. Da, mana ko'ramiz. O'shada oxirgi mashina bo'lib qoladi shu qatorda. Ustani Behzod Akmal dam olib turibdi. Eza bo'lsa, bu qatorni chiqdik. Bergi qatorga o'tamiz. Bergi qatorda Arianna iloji boricha inomarkalarni tushirishga harakat etib boraman. Bizdan uzoqlashmanglar, sog'.